Tushuninglar, jon ukalar, mashina minib tirikchilik qilayotgan, mashina minib yurgan birodarlar, tushuninglar. Qilgan har bitta nojo'ya ishinglar rizqinglarga, sog'liginglarga прямой aloqasi bor. Qoidaga rioya qilish, o'zingizni полоса sida ketishlik bu harblik chumolilik belgisi emas. Встречный полоса ga chiqib ketishlik крутой lik belgisi emas, la'natlikning belgisi. Shuni qachon tushunasizlar? Mana piyola. O'sha bitta nojo'ya ish qildingiz, birovni qo'rqitdingiz, bir tomchi tushdi. Yana bittasini bir chiylatib cho'chitdingiz, ikki tomchi tushdi. Birovni ustiga yurdingiz, qo'rqib ketdi, besh tomchi tushdi. Endi bitta odam Allohga yetib qolgan vali odam, o'zi ham bilmaydi. Alloh yaxshi ko'ring, Allohning valiylaridan. Haliginga po'pisa qildingiz, qo'rqitdingiz, endi bir qoshiq tushdi. Mana piyola to'lganda-chi bitta слив bo'ladi, bitta to'kiladi. Ko'payib ketganda bitta chuqurga tushib ketasiz. Birovni borib mashinasini urasiz. Borib столба ni urasiz. Qayoqdan keldi bu musibat? Sen o'zing so'rab olding bu musibatni. Tushuninglar, jon ukalar, mashina minayotganda Allohdan qo'rqing.